Alaykum obunachilar. 2009 ga 2010 Captiva'miz. Birinchi pozitsiyasi uchinchi pozitsiya qilingan ekan. Краска si qancha bor aka? Краска si yo'q ekan mana. Salon holatlari a'lo holatda turibdi mana obunachilar. Чехол pollari bor ekan. Yurganini qancha dedingiz? Metanda yuradi, 260 ming yurgan, yangi сбор motor bosib qo'yildi. Yangi сбор motor bosilgan ekan. Orqalari ham mana bemalol bola chaqalar bilan aylanib kelib yursanglar bo'ladi obunachilar. Nima deyapti Captiva'miz endi? Orqa qismlari. Mana orqa qismlari, metallari. Obunachilar, maza qilib minadigan Captiva'miz ekan. Nechi pul deyapsiz aka endi buni? 8 ga beraverar ekan. Nomeringizni aytib qo'yasiz? 77lik. 177. 10 24. Obunachilar, ko'rib telefon qilaverasizlar.